Barchaga assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, sizlar bilan har doimgidek futbol olami kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bugun biz sizga quyidagi yangiliklarni havola etamiz. Qanunda boshladik. Real bir hafta ichida 3 ta transferni e'lon qiladi. Mourinho Oltin to'p uchun asosiy 5 da'vogar nomini aytdi. Benfica Realning taklifini rad etdi. Kylian Mbappe jarohat oldi. Neymar va Griezmann bir jamoada o'ynamoqchi. PSG Koulibaly'ni xarid qilmoqchi. Napoli Realning birdaniga 4 ta futbolchisini sotib olmoqchi. Real birdaniga 3 futbolchini xarid qilishga yaqin turibdi. Tez orada qamoq Realning tarkibini Edin Hazard, Ferland Mendy va Luka Uchman to'ldirishi kerak. Qirollik klubi 120 million yevroga belgiyalikni sotib oladi. Hozircha shartnoma shartlari ma'lum emas. Yovich uchun 65-70 million yevro to'lanadi. Uchala transfer ham yaqin kunlarda rasmiylashtiriladi va ispan klubi bu xaridlar haqida bir hafta ichida e'lon qiladi. Manchester United sobiq bosh murabbiyi Jose Mourinho 2009-yil futbol yili yakunlariga ko'ra kimlar Oltin to'p uchun asosiy da'vogar ekanligini aytdi. Ayni damda men Virgil van Dijk, Muhammad Saloh, Sadio Mane, Cristiano Ronaldo va Lionel Messilarni ajratib ko'rsatgan bo'lar edim. Ammo Millatlar Ligasi, Afrika Millatlar Kubogi va Amerika Kubogi turnirlari ham muhim rolni o'ynashi mumkin. Portugaliyalik va argentinalik faqat milliy chempionatda g'olib bo'lishdi. Liverpool esa Premier Ligada zafar qucha olmay, Chempionlar Ligasida g'alaba qozondi, dedi Mourinho. Real Benfica yarim himoyachisi Joao Felixni xarid qilishga harakat qilib ko'rdi. AS nashrining xabariga ko'ra, burgutlar Madrid klubining 80 million euro va bonuslar tariqasida 40 million eurolik taklifini rad etgan. Ta'kidlab o'tamiz, Benfica 19 yosh futbolchisini 120 million eurodan kamiga qo'yib yormoqchi emas. Eslatib o'tamiz, Felix xizmatiga shuningdek Atletico, Barcelona, Manchester City, Manchester United va Juventus klublari qiziqish bildirmoqda. Fransiya terma jamoasi hujumchisi Kylian Mbappe Boliviyaga qarshi bahsda jarohat oldi. Uchrashuvning birinchi bo'limida Mbappening chap oyog'iga ikkita futbolchi tepdi. Futbolchi shundan so'ng maydonga qaytdi, ammo bir necha daqiqa o'ynab, o'yinni davom ettira olmasligini ma'lum qildi. Uning o'rniga Wissam Ben Yedder maydonga tushdi. Ma'lumot o'rni 8-iyun kuni Fransiya Turkiyaga qarshi, 11-iyun kuni esa Andorraga qarshi maydonga tushadi. Atletico hujumchisi Antoine Griezmann va PSG forward Neymar Barcelonaga o'tishi mumkin. Mundo Deportivo nashrining xabar qilishicha, fransiyalik va braziliyalik futbolchi Kataloniya klubida o'ynashni istayotgan ekan. Griezmann Barcelonaning asosiy maqsadi, klub uni Coutinho'ga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Jahon chempioni o'tgan yozda Barcelonaga o'tmaganligidan pushaymon bo'ldi va bu yil o'tgan yilgi xatoni to'g'irlashni istamoqda. Shuningdek, Neymar ham ko'p anorena safini tark etgani afsusda, biroq uning transferini amalga oshirish ancha murakkab. Griezmannning tamom puli iyul oyiga kelib 200 milliondan 120 million yevroga pasayadi. PSG Neymarni qo'yib yuborish niyati yo'q. Agarda parijliklarning uni qo'yib yuborish niyatlari bo'lganda, Barcelona ushbu kelishuvga Dembele'ni qo'shar edi. PSG Napoli himoyachisi Kalidou Koulibaly'ga qiziqib qoldi. Bu haqda Telefon nashri xabar tarqatdi. Manbaning xabariga ko'ra, parijliklar futbolchini yozgi transfer oynasida xarid qilmoqchi, ammo futbolchini osonlikcha qo'lga kiritib bo'lmaydi. Napoli futbolchisini 180 million yevrodan kam mablag'ga sotmoqchi emas. Futbolchi xizmatiga shuningdek Manchester United ham qiziqish bildirmoqda. Realning 4 nafar futbolchisi Napolining qiziqishiga sabab bo'lyapti. AS nashriga ko'ra, Napoli klubi Teo Hernandez, Nacho Fernandez, Dani Ceballos va Marcos Llorente'larni sotib olmoqchi. Ma'lumot uchun Real bu futbolchilarni yozda sotishga tayyor. Do'stlar, videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. So'ngra esa o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun katta rahmat.